Tinchligi bo'lmagan uy eng yomon qamoqxonadir. Hayot doim qiyinchiliklari bilan biz insonlarga syurprizlar tayyorlab turadi. Agar har jabhani ilmini oladigan bo'lsangiz, o'sha siz huzur topa olmayotgan uyingizni jannatga aylantira olishingiz mumkin. Turmushga chiqqan va oilali bo'lish arafasida turgan qizlar uchun 8 yillik turmushimdagi tajribalarim hamda 5 yil davomida mijozlar bilan ishlash natijasida amaliyotchi psixolog sifatida Baxt formulasi nomli mualliflik loyihamni ochdim. Ushbu loyihada siz ajrashish arafasida turgan oilangizni baxtiyorimni mijozim singari saqlab qolishingiz mumkin. Qo'rquvlari va ishonchsizliklari sabab turmushim kechikayapti deb o'ylayotgan iymon kabi o'zining xatolarini to'g'irlab, to'g'ri duo qilishni o'rganib, siz ham baxtga erishishingiz mumkin. Birinchi turmushdagi alam, nafratlaridan xalos bo'lib, ikkinchi bor baxtga erisha olgan mijozim kabi siz ham baxtli bo'lishga loyiqsiz. Agar siz Baxt formulasi nomli loyihamga ishtirok etmoqchi bo'lsangiz, Telegram sahifamga o'tib, batafsil ma'lumot olishingiz mumkin.